Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, avvalaringizga juma ayyomi muborak. Andijon mashina bozoridan Malibu birlar, Captiva'lar, Tracker birlardan ikkita aralashib qoldi do'stlar. Ko'rasizlar, xudo xolasa qo'ldan kelgancha Malibu birlardan ko'proq oling. Like bo'lsangiz, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan ukalarimiz obuna bo'lib turishlar iltimos qilamiz. Bozor xudo xolasa mana avjida mashinalar dahshat chiqdi lekin do'stlar. Malibu birlardan ko'p chiqdi, ulardan bosdik xudo xolasa. Captiva'lardan ham arzonlaridan oldik qo'ldan kelgancha. Bozor avjida. Ammo mashinadan bugun erta xudo xolasa etapni etap chiqarishga harakat qilamiz. Qo'llab-quvvatlar, kommentariyalar, o'z fikrlaringizda, qo'g'izishlaringizda iltimos qilardim. Sog' bo'linglar. Avtomat. Avtomat 2012 yil. 3-chi xarid. Xo'p, Malibu 1 ishqibozlariga do'stlar, 2012 yil ishlab chiqarilgan Malibu 1imiz hozir sizlarga chiroyli qilib, qo'ldan kelgancha avzor qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Mashinani do'stlar, mana holati rangi oq. Mana do'stlar, Malibu ishqibozlariga. Shu yerdami kraskasi? Yo'q, kraskasi yo'q. Ha, sal ezilib qoldi. Ezilib bo'lgan. Yurgani qancha bunaki? 233 ming bo'ldi. Qololar o'zini yurgani. Salom mana. Xo'p. Sizning holatlarimiz mashina avtomat, polik tashab bo'lgan. Xo'p, salom. Metani bora? Metani bor, 100 ta. 100 tali metan. Yustali 4-chi pagalini metan. Xo'p, sumka zapaskalari bor. Yustali metan 4-chi pagalini. Mana do'stlar. Kraskalari tozami aka? Toza. Yurgani ham halol, avtomat mashina 2012 yil. Gen bera olamizmi bunga? Generalni? Yo, bir oy o'tkazib olgani. Nomiga o'tkazish bo'ladi. Narxi nech pul? 13 ming deyapti, kelishamiz. 13 kami bor. Variant yo'llari-chi? Variant yo'q. Naqdga. Bugun bermaganingiz bo'ldimi naqdga? Hozir keldim. Birinchi bozor. Sizga dehqonchilik mashina? Tirchilikda? Dehqonchilik. Telefon nomeringiz-chi? 97-lik. 996. 77-75 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Bozoringizni bersang aka. Sog' bo'ling. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, miyoma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni qartaraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Yil 12? 15. Ha, 15 yil. Ana bo'lmasam, do'stlar, 2015 yil. Mexanikasidan. Xo'p, luklari boridan minaman degan obunachilarimizga. Kraskalari qanday bunaki? Kraskalari top-toza deb aytib o'tishyapti. Xo'p. Chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Salonlarni bir qator mana ko'rasizlar, mashinaning holati. Salom do'stlar, lilolim qilib bo'lgan sedina holatlarimiz. Xo'p. Patolog qismlari. Metani bora? Yurgani qancha edi? 208 ming kilometr yurgan. Metan bor. 4-chi pakalini. Zapaskalari, damkirat, balon kuluch joyida. Mashinaning holati orqadan ko'rinishlari, balonlari ham yaxshi holatda, tonirovkalari qilib bo'lgan. Xo'p, motorini bir qator mana sizlarga ko'rsatib o'taman. Qo'rtinchi pagalini. Kondisioner, ABS, hamma yo'q ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi.
Xo'p, qancha yuradi endi bu 100 talik bilan? 250 tepasida. 250 tepasida hozir yuribdi. Puli nechi pul aka? Pulini 13 ming tan bor deyapti. 12,5 ga beramiz, 12200 ga beramiz. 13 ming kami bor, 12,5 ga berasiz. Beramiz. Bo'lish. 12 ming qanchaga bermaysiz? 200 ga beraman. 12200 ga berilmadi do'stlar. O'tgan bozor ham buni chiqargan edik. Qo'shilsa ketadi deb aytib o'tishyapti. 12,5 ga qoplaydi ekan akalarimizni. Kraskalari toza, yurgani halol. Halol, o'ziniki. Xohlaganini qilib, tekshirib o'tib turib, keyin notarisga borib pul beraveradi. Pul beraveradi? Generalniga ham chiqa oladi, o'tkizib olsa ham bo'ladi, pasoy ham chiqa oladi. Hamma dokument bo'ladi. Telefon nomeringiz? 97-lik. 97-lik? 995. 995. 95. 95. 33 raqamlari. 33 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin akalar. Tayyor ekan mashina, xudo xolasa. Bozoringizni bersan aka. Malibu 1 ishqibozlariga, xo'p, navbatdagi Malibu 1imiz ko'rishingiz mumkin. 2012-yil ishlab chiqarilgan. Kraskalari qanday buni aka? Kraskasi toza. Toza kraska. Yo'rberlarda petnosi bormi? Ha, mana endi ikkita bo'ladi. Karnizidami? Shu yerda? Shunaqa joylarida petnolari bor. Balonlarga keladigan bo'lsa, mana holati. Qancha yurgandingiz buni? 216 ming. Halol yurgani? Yurgani halol. Salonga keladigan bo'lsak, xo'p, mexanika do'stlar, polilar tasab bo'lgan, rul, stoka, patolog, holatlar, eshik holatlarimiz. Va, odam bor. Xo'p, zapaska metan 100 talik, pakelina 4-inchi. Oldini ham ko'rsataylik. Ochiqmi oldin? Oldin ezib qo'ying aka. Mana motor holatlari do'stlar. Pul necha pul dedingiz? 10,5 tami bor, kelishtiramiz. Variant yo'llariga 800 ga olib bermadingiz. 9800 ga bermadingiz. Variant bormi? Variant yo'llari bormi? Yo'qmi? Naqdmi? Bank qilsa qo'ya oladi. Xo'p, gen bera olamiz-a? Telefon nomeringiz? 95-lik 262 0404 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Bozoringizni bersin. Malibu 1 ishqibozlariga 2012-yil ishlab chiqilgan mexanika. Bir yuzi qancha ham yurgan, kraskalari top toza deb aytib o'tishyapti. Mashinani holatni mana chiroyli qilib, sizlarga obzor qilib, ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Xo'p, salonlarni bir qator ko'rasizlar, mashinani. Mana do'stlar, salonlari. Yurgani 121 ming. Ko'rsatyapti bu tablo. Aka, bu yurgani halolmi o'zini? Metallari bor, 4-inchi pakelina, kraskalari toza. Xo'p, poliklarimiz, lilolim, salon, patolog. Holatlari do'stlar, nomeri chiqmasin deyishdi. Iloji boricha nomerini chiqarmaslikka harakat qilamiz do'stlar. Xo'p, zapaski metan bu yoqda. Archa balonlar qo'yilgan ekan. Ko'rinchi pakining nima ekan? Konditsioner, ABS, motor holatlari. Motor holatlari. Yaxshi savollar. Aka, 12 mingmi narxi? 12 dedingizmi? Xo'p, variant bormi? Yo'q. Naqdmi? Bugun necha pul bermadi, sir bo'lmasa? 11 ga. 11 ga hozirda bermayapsiz. Toza kraska? Telefon nomeringizchi? 93-lik? 412 6393 raqamlariga do'stlar aloqaga chiqa olasizlar. Mashina mana tayyor, xudo xolasa.
Xo'p, hurmatli obunachilar, Malibu 1000 man degan obunachilarimizga mexanikasidan chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Mashinani holati xo'p, deb beraman deyapti. Aka, kraskalari bormi buni? Boshliq kraska bormi? Bir qart. 90 partiyada 649. Shu yerda. Xo'p, yurgani qancha? 150. Halol yurgan. 165. Tekshirib olinaveradi. Generalni davernis berib yuboramizmi? Metani bormi? Propan. Propan 4-chi pakalini. 60 qanchalik bo'ladi? 65 talik. Salonga keladigan bo'lsa edi do'stlar, poliklar tashab bo'lgan. Salon mana holatlarimiz, sizning holatlaringiz, ruh holatlari yurgan 165 ming talik. Do'stlar, ona qilib obet qilib beraman deyapti. Xo'p, pakalini propanlari bor ekan. Balonlar holati mana. Motor holatlarini ko'rib borasizlar. Konditsioner abizlar ishlaydi joyda. Hamma yo'q joyda. O'z minganmisiz buni aka? Ha, mingan. O'z mingansiz a? Kim nom? O'zlar minishgan ekan mashinani. Rangi maloshnik do'stlar. Salonlarimiz holati. Xo'p, bu yerda mana propan zapaskalari. Xo'p, asha materiali yo, xizmati yo, dokument. Aka, puli nech pul? 10.5 kami bor. Sizga dehqonchilik. O'z mingansiz. Variant yo'llarichi? Yo'q, faqat naqd. Ishtirganmi? Gen bera olamiz. Ha, gen. Bermaganingiz bo'ldimi shu bozor? Naqd. Gen olib chiqdi, bozor. Birinchi bozor. Birinchi bozor. Xo'p. Telefon nomeringiz? 97. 97lik? 987. 987. 0403. 0403 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Qayerdagi mashina? Izboskan. Izboskan mashinasi. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, xo'p, Malibu 1 ishqibozlariga navbatdagi 2012 yilda ishlab chiqarilgan, xo'p, rangi qora Malibu 1imiz mana. Chiroyli qilib sizlarga obzor qilib, qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz mashinani holati. Xo'p, mana do'stlar, Malibu 1imiz. Shu detallarda bormi kraska? Yurgani qancha buni? 55 ming deb aytib o'tishyapti. Salon holatlarimiz. Poliklar tashab turgan avtomat mashina. 255 ming. Mana dostlar, holatlari. Shaholana bet qilar ekan. Texpasi topganga. Birinchi chiqdi mana. To'g'ri bo'lib, bog'i bo'lib ketyapsizlar. Balonlar yaxshi holatda. Ha, bagajni ochaylik aka. Mashinani holati mana orqadan ko'rinishlari. Analizmi o'g'li nima aka? Mustang o'z YouTube'dan aka. Mustang, Mustang. Aha. Yo'q, yo'q. Xo'p, metallari bor. Nima deysiz? Topchi bor ekan, 100 dollar bermasmi? Yo'q, biz hali. Biz yo'q, unaqa 100 dollar beramiz. 100 dollar beramiz. 760. Texpasni berib ketgan ekamiz, qani? Puli nechi pul aka? 13 ming kami bor. Kraskalar unaqa strashni emas. Xo'p, yurgani ham qolar. Motorlari yaxshi, hada bo'ylari. Aptollarga chalmashtirib bo'ldi. Generalni beramizmi? Beramiz. Telefon nomeringizchi? Bart 94lik 255 40 11. Barter yo'llariga ham kelishamiz o'zimiz mashinalarga. Generalni beramiz deb aytib o'tishyap. Bugun nechta pul bermadingiz o'tgan bozormi? 11.5 bermayapsiz. Bo'lmaydi do'stlar, aloqaga chiqasizlar, 11.5 ming mashinani berishmabdi. Hurmatli obunachilar, Malibu 1 ishqibozlariga, xo'p, Andijon mashina bozoridan 2014 yilda ishlab chiqarilgan Malibu 1imizni hozir chiroyli qilib qo'ldan kelgancha obzor qilamiz, ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Xo'p, rangi jismi rangda. Xo'p, mashinani mana holati do'stlar. 2014 yil mexanika luklari bor, tonirovkalar qilib bo'lgan. Pakalini gazlari. Xo'p, metan 4-chi pakalini.
Kraskasi qanday? Kapot kiriloda kraskasi bor. Yurgani 234 ming. Motor holatlar. Kraska ichiga o'tmagan, ha? Mashinani holatda mana oldindan ko'rinishlar. Xo'p, tonirovkaga ruxsati bormi? Bor, bor. Xo'p, do'stlar. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, Pulux sedina holatlarimiz. A, patalov qismlari mana Alcantara qilib bo'lgan mexanikasidan rul holatlarimiz. Hamma o'ta go'zal. Yurgani ham halola o'ziniki. O'ziniki halol. Halol yurgani o'ziniki, do'stlar. Qadim yo'q bor. Damas yoki Labo kerak. Hakeke. Sidinalarımız dostlar. Geliyor, kere kılınmıydı. O zili şike beni bilirler, yaksı bana iken. Geliyor. İsmi nimetler o iken. Çıralı minimandı yaptı. Kündik kimatı muhke kadar iken. Hake bu sidinaları var adına mı? Yo, Mercedes. Mercedes koyulgen. Pülü neç pül? 11 min kami bor. Hozir olib ko'raman. Variant. Nega Damas yoki Labo kerak? Naqta? Generalni bera olamizmi? Men nomiga ham xohlaganda akmonti bo'ladi. Bo'ladi. Hop, telefon nomeringiz. Kel. 93lik 641 77 11 ha 00 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Qanchaga bermayapsiz shu bozor? Hamla qilishdi aka. 9.5 ko'proq 9.5 so'raysiz. 9.5 deb bermadingiz. Bo'laradi, bozoringiz bersan aka. Do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar mana. Mali bu birimiz 9.5 berishmadi. Hamad aka men bo'ladi deb aytib o'tishyapti. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, 78 ming yurgan 19 mi? 19 toza. Premier? Premier. 19 toza Premier Tracker 1 ishqibozlariga. Narxi 13.5 ming. Xo'p, narxi 13.5 ming deb aytib o'tishyapti do'stlar. Xo'p, balonlar holatda mana ko'rib turasizlar. Yurgani ham o'z ekan do'stlar. Xo'p, salon do'stlar. Rul holatlarimiz. Benzindami aka bu? Xo'p. Buni ham mashina nomerini chiqarmay deyishdi. Andijon shahar temasi ko'chada. 25 11 eski avtobus. Mana salon. Avtosalon. Zapaskalari. Yangi mashinalar. 13.5 kami bor deb aytib o'tishadi do'stlar. Xohlagan benzin yoki gibrid mashinalarda ushbu avtosalonda xarid qilinglar akalar. Motorlari mana ko'rib turasiz. Bank orqali sotib olishingiz mumkin. Agar kimlar kelmasdan? Yilaychi aka 13. Kimlar ekan bu? 120 ming. Akamizdan. 2018 markamiz bor. Oldinda 3000 dollar bo'lsa, mashinani kredit olib olgan kelinglar. Rangi choko. Aka nomeringizni aytib qo'ying menga. 93lik 412 60 63 93 raqamlariga aloqaga chiqamiz do'stlar. Bank variant bormi bunga? Yo'q deb aytib o'tishyapti. Do'stlar, Captiva ishqibozlariga 2012 yil ishlab chiqarilgan kraskalari toza 178 000 km yurgan. Xo'p. Captivamiz. Chiroyli qilamiz, hozir obzor qilib ma'lumotlarni beramiz avtomat. Xo'p, Captiva necha bo'lgan shunda? 3. 3 a? 3 qaysi? Metani bormi buni? Metani bor. 430 talik. Prostoymi yo pakalenami? Gazi prostoy. Prostoy a? Uch motor bo'ladimi shunda yo 3-2mi? Petnosi ham 3 motor. 3 motor. Petnosi ham yo'q deb aytib o'tishyapti paroglari. Mashinani mana holati ko'rinishlari do'stlar. Captiva minaman degan obunachilarimizga. Xo'p, ishi holatlarimiz, Pulux, Sedina holatlarimiz, bari stokka, patalok, rul. Radio do'stlar.
30 to'rtta mobillarimiz bor, chirli bo'luvchi. Xo'p. Qaysi baqito? Metan joylashtirilgan. Balam katta kiyokat. Oddiy. Ayronlar bor. Ayron ichas, ayron. Puli nechi pul? 11.5 kam. 11.5 kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Ha, 2-3 kun yetmay qolsa ham kelishaveramiz. Dokumentlar tiniq, o'zimizni qadrdonlarning nomidan. 2-3 kun yetmagan joyga ham kelishaveramiz. Dokument bexijolat. Generalni ham oddiy ham libo hujjat bo'ladi. Bo'ladi. 90-lik 217-377 raqamlariga 93-lik 577-76-79 raqamlariga aloqaga chiqib murojaat qila olasizlar. Bog'lanishlar mumkin agalar. Bozoringizni bersin. Aytganingiz. Sog' bo'ling. Do'stlar, Captiva shifozlariga 2011-yil ishlab chiqarilgan Captivamizni ko'rishlar mumkin. Andijon mashina bozoridan chiroyli qilamiz. Shu Captivamizni ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Kraskasi bormi aka? Tozami? Toza. Captiva 2 mi bu? Captiva 2. Yurgani qancha? 256.000 km yurgan. Mana do'stlar. 256.000. Salonga keladigan bo'lsak, poliglarimiz, sedina holatlari, stokalari, patolog, rul holatlari, avtomat. Yurgani ham 256.000 yurgan. Salon mana do'stlar. Balonlarimiz holati. Oshtog'a, assalomu alaykum. Salomatchilik yaxshimi? Tinchmisiz? Rahmat o'zingizga. Tinchmisizlar? Radiozimiz oldidagilar, rangi shampan. 1.5 ming pul bor, yana beriladi. Uchinchi qator deysizmi sizning yerlari? Ko'ringlar, jazmozlarni. Toqqa ham ketmayman deyapti. Propanlari bor. 2.4 ming 2. 1.5 ming pul bor, yana variantga beriladi. Puli nechi pul buni aka? 11 ming dollar kami bor. Shu Nexia'da bormi? Variant yo'llari bormi? Laboga barter bor. Laboga barter kelishaveramiz. Bermaganingiz bo'ldimi shu bozor? Yo'q. Hali qilishmadi. Telefon nomeringizchi? 94-lik. 155-46-88 raqamlariga aloqaga chiqib olishingizlar mumkin do'stlar. Bozoringizni bersan aka. Sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar, Captiva shifozlariga 2013-chi 3-4 qilingan. Xo'p, balonlar yangi. Metani bormi buni? Metallarigacha bor. Yurgani qancha dedingiz buni? 190.000 km yurgan do'stlar. Captiva. Tanavagan oldilar ham. Balonlar mana holatda do'stlar. Metallari bor. 3-4 qilingan. Metani oddiymi yo pakalinami? Qaramadingizmi? Oddiy. Oddiy-a? Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, pulik, rul holatlari, sedina holatlarimiz, katalog qismlari. Xo'p, monitor do'stlar. Eshik holatlarini ham ko'rib borasizlar. Balonlarimiz holati, orqadan ko'rinishlari mashinalar do'stlar. Reaksiyasi qanday ekan meta. 65 talidan 2 ta ekan. A, nechi pul puli? 13.5 deyapti. 13.5 kami bor. Variant bank barter yo'llari bormi? Bankni berishimiz uchun naqdga. Naqdga, bank orqali kelishamiz. Barterchi? Barter yo'q. A, bermaganingiz bo'ldimi? 12.000 so'rashdi. 12 ga bermadingiz. Bu birinchi bozor shekilli? Ha, birinchi. Telefon nomeringiz? 90-lik 144-44-44-23 raqamlariga do'stlar aloqaga chiqib olishingizlar mumkin. Bozoringizni bersin. Gen bera olamiz, ha?